Diqqat qiling, Soccer News'dan gapiramiz. Jahon chempionati saralashining 4-turidan o'rin olgan bahsda O'zbekiston milliy terma jamoasi Gonkongga qarshi maydonga tushdi va yirik 3-0 hisobida g'alaba qozondi. Bellashuvdan so'ng tashkil etilgan matbuot anjumanida terma jamoamiz yordamchi murabbiyi Vlado Radmanovich o'yin haqidagi o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Hammaga xayrli kun. Biz Gonkongni mag'lub etdik. Ko'pchilik buni oson g'alaba deb hisoblaydi. Aslida unda emas. Raqib bizga yaxshigina qarshilik ko'rsatdi. Bizda vaziyatlar ko'p bo'ldi. Hisob yanada yirikroq bo'lishi mumkin edi. Ammo imkoniyatlarning barchasidan to'la foydalanish imkonsiz masala. Umumiy qilib aytganda, biz g'alabaga munosib edik. Srechka Katanes oxirgi vaqtda shaxsiy muammolar sabab biz bilan birga emas. Unda aynan qanday muammo borligini bilmaymiz. Bosh murabbiy bizga bu haqda aniq ma'lumot oshkor etmadi. U 100% o'yinga tayyor emasligini aytgandi va biz shunga monand harakat qildik. Tarkibda yosh futbolchilar ko'pligi hammani quvontiradi. Ularni yanada ko'proq jalb etilishi odatiy hol. Ular mamlakat futbolining kelajagidir. Husanov, Fayzullayev, Erkinov kabi nomlar tobora o'zining ajoyib o'yinlari bilan ishqibozlarni xushnud qilmoqda. Bunda yosh yigitlarimiz soni tobora ko'payib borishiga ishonamiz va ularni kashf etish bo'yicha ham izlanishda davom etamiz. Keyingi uchrashuv o'z nomi bilan keyingi uchrashuv. Bu haqda o'ylashimizga hali vaqt yetarli deb o'ylayman. Hozir bugungi g'alabani va undagi kamchiliklarimizni tahlil qilib chiqishimiz kerak. Shuni aytishim mumkinki, har o'yinda biz g'alaba uchun maydonga tushamiz. Deya o'z so'zlarini yakunlaydi Vlado Radmanovich. Shuningdek, Gonkong terma jamoasi bosh murabbiyi Yoran Anderson ham o'yindan so'ng o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. 90 daqiqa o'zimizning eng yaxshi o'yinimizni ko'rsatishga harakat qildik. Dastlabki 15 daqiqada juda zo'r harakat qildik, ammo keyin O'zbekiston bosimni kuchaytirdi va ko'plab vaziyatlarni yuzaga keltirdi. Ular baribir yuqori saviyada ekanini isbotladi. 3-0 hisobida yengilgan bo'lsak-da, buni yomon natija demagan bo'lardim. Raqibimiz safida bir qancha kuchli futbolchilar darajasi uchrashuvning hal bo'lishiga sabab bo'ldi. To'g'ri, natijadan to'liqonli tarzda qoniqmadim. Juda oddiy gollarni o'tkazib yubordik, ammo shuni aytishim mumkinki, yigitlar bor kuchi bilan harakat qilishdi. Ularga bu uchun minnatdorchilik bildiraman. Do'stim Srechka Katanes bugungi uchrashuvda ishtirok eta olmadi. Uning sog'lig'ida muammolar borligini aytishdi. Uning tezroq sog'ayib, o'z ishiga qaytishiga tilakdoshman. O'zbekistonni bugungi ajoyib g'alaba bilan tabriklayman, deya o'z so'zlarini yakunlaydi Yoran Anderson. Bundan tashqari, terma jamoamiz sardori Eldor Shomurodov ham uchrashuvdan so'ng o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Minimum vazifani bajardik. Hamma bilan kelishgan holda guruhda birinchi o'rin bilan chiqishni maqsad qilganmiz. Bugungi o'yinga to'xtaladigan bo'lsam, maydonda biz ustun bo'ldik va 3 ochkoni qo'lga kiritdik. Eronga qarshi bahs. Avval ham aytganman, bunga e'tibor bermaymiz. Bizda ajoyib jamoa bor. Raqib kimligining farqi yo'q, deya o'z so'zlarini yakunlaydi Eldor Shomurodov. Shuningdek, Eldor milliy terma jamoadagi 40-chi goli haqidagi berilgan savolga ham qiziqarli javob berdi. Chunki 2 ta o'yinimiz qoldi, qaysi saralashda shu haqda fikrlar. Aytib o'tdim, har bir o'yin biz uchun g'alaba uchun harakat qilamiz faqat, keyingi o'yinlarda albatta g'alaba uchun maydonga chiqamiz. 40 talik davomni zabt etdik, terma jamoada 40 ta gol bo'ldi. Mana shu qanday bo'ldi, mana shu fikringiz jarayonga ketdik. Xudo xohlasa. Yani işte ki yetkiliş niyetiniz var. Ko'proq, iloji boricha ko'proq urush niyatim bor. Kim bilan yangilamasiz.